Xitoy, Xinjiang Uyg'ur bo'lgasi ham rivojlanmoqda. Lekin u yerdagi musulmonlarning ahvoli qanday? Ular Xitoy ko'rsatgani kabi baxtlimi yoki g'arb aytayotganidek lagerlarga tashlangan, majburiy mehnatga haydalgan va muntazam kuzatuv ostidami? Bu savollar Xitoy va g'arb o'rtasida ziddiyatlarni kuchaytirmoqda. AQSh masalan, aynan musulmonlarning majburiy mehnatidan foydalangani uchun Xinjiangda ishlangan mahsulotlar, xususan paxta va pomidor eksportiga to'siq qo'ymoqda. Xitoy majburiy mehnatni rad etadi va AQSh Uyg'ur masalasini ishga solib, siyosiy manipulyatsiya qilmasligi lozim deb aytadi. Majburiy mehnat degan gap yo'q joydan to'qib chiqarilgan uydirma. Amerika va ba'zi g'arblik tashkilot hamda shaxslar o'ylab topishmoqda va u haqiqatga zid. Xinjiangda ham shaxs huquqlari hech qachon toptalmagan. Odamlarning urf-odati, dini, tili qonunan himoya qilinadi. Ba'zi amerikaliklar o'zini go'yo Xinjiangdagi milliy ozchiliklarga g'amxo'rlik qilgandek ko'rsatadi. Ularning taqiqlari esa bu mintaqa taraqqiyotiga zarar yetkazadi. Bu asli ikki yuzlamachilik hamda yovuz niyatdir. AQSh, Yevropa va umuman g'arb matbuotiga ko'ra, Xitoy hukumati 1 milliondan ko'p musulmonni lagerlarga tashlagan yoki zavod-fabrikalarda majburan ishlatadi. Oxirgi yillar esa Xinjiang Uyg'ur bo'lgasi bo'ylab ko'p ming kishilik lagerlar qurilgan. Musulmonlar hech bir jinoyat qilmasa ham sud va mahkamasiz bu jamloqlarga tashlangan. Sobiq tutqunlarga ko'ra, lagerlarda uyg'urcha yoki qozoqcha gapirish, islom dini farzlarini bajarish taqiqlangan. Xitoy bu ayblovlarni rad etadi va jamloqlarni odamlar ixtiyoriy boradigan kasb-hunar markazlari deb ataydi. G'arb esa Xinjiangga borib, uyg'urlarning haqiqiy ahvoli bilan tanishishni istamoqda. Concerning the situation of the Uyghurs, Uyghurlar masalasida aytsam, biz Xinjiang Uyghur bo'lgasidagi holat va hozirgi Xitoy siyosatining u yerdagi inson huquqlariga qanday ta'sir qilayotgan masalasini Xitoy hukumati bilan muhokama qilishni to'xtatmaymiz. Xitoy hukumati taklifnoma berdi va biz qachon shart-sharoit to'g'ri kelsa, Xinjiangga borishni ko'rib chiqmoqdamiz. Ayni paytda Yevropa ittifoqi vakillari ham Xinjiangga borib Uyghurlar ahvolini o'rganishmoqchi. Xitoy ular kelishi mumkin demoqda. Lekin oldindan Xitoyni ayblab qo'yishga asoslangan tekshiruvlarga qarshiligini ham aytishmoqda. Xitoyga ko'ra, AQShda ayrimlar so'nggi paytlari Uyg'urlar masalasini bahona qilib, aslida Xitoy shirkatlari va manfaatlariga zarba berishmoqchi.